Assalomu alaykum. Efirda Real Hit ko'rsatuvi. Siz bilan Jahongir. Ko'rsatuvimiz orqali turli xil kasb egalari grafik natijamizni aniqlab berishadi. Ya'ni hit qo'shig'imizni. Bugungi hit taronamizni aniqlab berishda bizga Ha, dehqon bozor xodimlari bizga yordam berishadi. Bo'lmasam ularga yuzlanamiz. Mana Mirobod dehqon bozoriga ham yetib keldik. Qiziq, esradamiz yulduzlardan kimning qo'shig'i hit deb topilarkin? Ketdik. Assalomu alaykum. Xormi? İsminiz nima? Miyatta. Meniki Jahongir. Tanishganimdan xursandman. Xo'sh, shu hafta ichida kimning qo'shig'ini tinglayapsiz? Ozodbekni. Ozodbekni, Ozodbek, yana. Demek sizga Yulduz Usmonova. Ozodbekni qo'shig'i. Uluda Asalxo'jayeva. Kimning qo'shig'i yoqadi shu uchalovdan? Kimga ovoz berardingiz? Uchalasi ham yaxshi. Uchalasi ham yaxshi. Uchalasi ham yaxshi. Xo'sh, siz kimga ovoz berardingiz? Uluda Asalxo'jayevaga. Bo'ldi asal xo'jayeva. Oy seni sevaman de ayt ishda yozingdan. Necha oy yildan beri kim kelar yuzingdan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xormi? Salomat bo'ling. Charchamayapsizmi? Ismingiz nima? Mahmud opa. Meniki Jahongir. Tanishganimdan xursandman. Mirobod dehqon bozorida mana shu televizor orqali kimning qo'shig'ini ko'proq namoyish etishadi? Yulduz Usmonovani qo'shiqlar. Sizga ularning qo'shiqlari yoqadimi? Albatta yoqadi. Demak, Yulduz Usmonova. Qo'yashim deb erkaladi, pislarim ketar. Hozir savdo qilyaptilar. Mayli, boraveramiz. Assalomu alaykum, Xormi. Charchamayapsizmi? Rahmat. Ismingiz nima? Oybek. Esradamiz yulduzlardan kimning qo'shig'ini tinglayapsiz? Kimning qo'shig'i yuragingizdan joy oldi? Sheral Jo'rayev bor, Yulduz Usmonova bor. Kimga ovoz berasiz? Sheral Jo'rayevga ham Yulduz Usmonovaga? Sheral Jo'rayevga berdim mana. Sheral Jo'rayev. Ular barchasini mendan o'rgansin. Esradamiz yulduzlardan shu hafta ichida kimning qo'shig'ini tinglayapsiz? Sherali. Sheral Jo'rayev. Yana qanaqa yo'nalishda qo'shiqlar aytsin? Og'ir-og'ir, yaxshi, o'zimiz o'zbek, milliy. Milliy. Yaxshi ashulalardan yetsin, umri uzoq bo'lsin. Gurishlari qaysi biri eng zo'ri, qaysi biri? Alangaga talab kuchli. Alangaga, alangadan oshi damlasa zo'r chiqsa kerak-a menimcha. Esradamiz yulduzlaridan kimning qo'shig'ini tinglayapsiz shu hafta ichida? Yangi qo'shiq chiqdi-ku, ana Sheralni qo'shig'i, o'shini eshityapman. Sheral Jo'rayev. Sherali Jo'rayev. Sizgacha? Jasur Umirovga ovoz beradi. Jasur Umirov. Kim gapiraman dedi? Qani chaqiring menga. Kim gapiraman dedi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingiz nima? Viloyatxon. Kimning qo'shig'ini menga tavsiya qilasiz? Ey Jahongir, mana shu qo'shiqni eshitib ko'ring, shunaqa zo'r chiqibdi deb. Men ko'pincha Yulduz Usmonovaning qo'shiqlarini yaxshi ko'raman. Yulduz Usmonovaning qo'shiqlarini? Men ular qo'shiqlar xirgoy qilib kelganman ilgari. Yoshligimda. Bitta xirgoy qilib bering. Yo'q. Bitta xir, birga, birgalashib. Mayda, mayda, mayda. Nastarim, gulim, mayda. Juda yaxshi ko'raman. O'zbek xalqi hammasi san'atsevar xalq. Atki qochyapsiz, assalomu alaykum. Hit bo'lgan qo'shiq qaysi? O'zingiz uchun yoqtirgan qo'shig'ingiz. Bizda davomchi beradi. Kevotdi, kevotdi, kevotdi deydi, umman boshlaydi. Demak, kevotdi, kevotdi ummonga ovoz berasiz. Kevotdi, kevotdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qayerga ketyapsiz? To'xtang. Ismingiz nima? Bunaqa vaziyatdan bo'lib turadi.
Assalomu alaykum. Kimning qo'shig'ini ko'proq tinglaysiz? Asosan Yulduz Usmonova bilan Botir Qodirov yoqadi. Yulduz Usmonova, Botir Qodirov. Kimga ovoz berasiz? Botir Qodirov, Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonovaga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qayerga ketyapsiz, aka? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu. Siz nima? Mirzoqut. Jahongir. Kamiljon. Meniki Jahongir. Tanishganimdan xursandman. Kimning qo'shig'ini tinglayapsiz shu kunlar ichida? Farhod va Shirinning qo'shig'ini tinglayapsiz faqat. Qaysi qo'shiqlari? Chinortayda jo'yildi ko'proq eshityapmiz. Birgalashib qirga o'ylashamizmi? Yengillagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Shunda ko'zim ko'rdi bahorni. Shunda qalbim tanidi yorni. Yoshu Ilhom Farmonovni masalan. Sheral Jo'rayevlarda bular hozirgilar umuman menga qiziq yo'q. Kimga ovoz berasiz? Sheral Jo'rayevga yoki Ilhom Farmonovga? Sheral Jo'rayevga. Sheral Jo'rayevga. Eski Maftunning qo'shig'ini yoqtiraman men. Chao chao bo'lardi, shuni eshitamiz. Bahrom Nazarov zo'r aytadi qo'shiqda. Botir Qodirov zo'r aytadi qo'shiqda. Bittasiga faqat ovoz berishingiz kerak. Bahrom Nazarov, Botir Qodirov. Bahrom Nazarov hozirgi paytda. Bahrom Nazarov. Hozir mevalarga boramiz. Tatib ko'rsam bo'ladimi? Shirinaganmi? Shirin, shirin, zo'r pishdi. Qayeri anori? Bu Farg'onaniki, Quvon anori. Quva, Farg'ona quva. Sizga kimning qo'shiqlari yoqadi? Kimning qo'shiqlarini tinglayapsiz shu kun ichida? Bizga Botir Qodirov qo'shiqlari yoqadi. Botir Qodirov, ha? Ona haqida aytgan qo'shig'i juda zo'r chiqqandi. Boshida tuhmat toshlari, baloyu kulfat toshlari, toshdan qattiq bardoshlari, onam. Ismingiz nima? Ismim Ziyodullo. Savdo qalay ketyapti? Yaxshi, rahmat Allohga shukr. Qaysi mevalar yaxshi ketyapti? Mevalar banan mana ketdi, Ulug'bek rahmatullohibdi, qirmizi olmasidan keyin qizil olma yaxshi ketyapti. Qaysi mevalar yaxshi ketmayapti, masalan? Hozir anorlarga uncha anaqa emas. Anor qani anor, menga bering, menga bering shu anorni. Mana. Shu yaxshi ketmayaptimi? Yeyvorish kerak edi-ku. Yo, yeyvorish kerak emas. Ulug'bek Rahmatullayev, sizdan iltimos qilaman. Mana qirmizi olma shu aytganingizda, ijro qilganingizda mana olmalar yaxshi ketdi. Iltimos. Anor haqida ham bir qo'shiq kuylab bersalar, a? Ko'rgani husnini zoru, muqtala bo'ldim senga. Ketdik. Kimning qo'shig'i sizga mana yuragingizdan joy oldi? Sheral Jo'rayev. Sheral Jo'rayev. Kimning qo'shig'ini tinglaysiz? Ko'proq Alisher Fayzning qo'shig'i yoqadi. Uch kelganda so'z aytmay, sho'xlik qilib gap otmay, axir keta olmayman indamay. Ey, salom, salom, salom. Suhbat juda qiziq bo'lyapti. Menimcha, kel men ham mana shu yerga o'tirib olsam, keling, o'tiring, o'tiring. Xo'sh. Mana shu kunlar ichida kimning qo'shig'ini tinglayapsizlar? Qo'shiq javobni tinglamayman, lekin Botir Qodirovni qo'shig'ini tinglab turaman. Demak, Botir Qodirovga ovoz berasiz. Botir Qodirov, sizgacha. Ha, aytavering, yuragingizdagi o'sha san'atkorni sevib Ozodbek, a? Sizchi? Men farqi eshitaveramiz. Kecha, bugun kimning qo'shig'ini eshitdingiz? Kecha, bugun? Ana ozani Dilafroz Hayitmetova chiqadi, o'shani eshitib turamiz. Bularning qo'shig'i sizga yoqadi? Yo'q, yoqmaydi, eshitib turibman-da shuni. Kimning qo'shig'i? Hammanida. Ha, men bittasini tanlang. Xafa bo'ladi, qolgan hammasi. Yo'q, xafa, men o'zim aytaman, xafa bo'lish yo'q, chunki bu real hit ko'rsatuvi. Botir Qodir. Ya, ismingiz nima? Bitta dona savolim bor sizga. Rano. Rano. Shu kunlarda kimning qo'shig'ini tinglayapsiz, Rano opa? Shu kunlarda ko'proq men Sardar Mamadaliyevni. Lazgi, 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 shoir safosi lazgi, hofiz navosi lazgi. Ismingiz nima? Ismim Baxtiyor. Meniki Jahongir. Baxtiyor aka, shu ish paytidami? Yo uyga kelganingizdami charchab? Kimning qo'shig'ini telefoningiz bo'lsa kerak, a? Telefoningizni qo'yib, maza qilib tinglayapsiz shu kunlar ichida. Asos klassiklar yaxshi ko'raman. Alisher Fayz,
O'zbek nimalarda? Alisher Fayz, Ozodbek. Ozodbekning qo'shiqlarini xirgoya qilib bera olasiz. Mana hozir Ozodbek Nazarbek balkim sizni hozir tomosha qilayotgan bo'lishi mumkin. Men sizga yordam beraman, Baxtiyor aka. 1 2 3. Atrofingga men sarson. Chiroyli. Hammadan. Hammadan. Aytkin senga qachon sevaman deb aytasan. Sevaman deb aytasan. Kimga ovoz berasiz? Yulduz Manga. Yulduz Usmonova. Shu kunlarda kimni qo'shig'ini tinglayapsiz, o'da? Sherali. Sherali Jo'rayevga ovoz berasiz. Ha, rahmat. Sherali Jo'rayev. O Sobirov Og'abek. Og'abek Sobirov. Og'abek. Xorazm bulbuli. Xorazm bulbuli. Yulduz Usmonova. Ozodbekka ovoz beraman. Ozodbek Nazarbekov. Sherali Jo'rayevga. Sherali Jo'rayevga. Mana Sherali Jo'rayev. Sherali Jo'rayev. Muhriddin Xoliqov mana, Oxunjon Madaliyev. Lekin rosa yaxshi qo'shiqlar aytib kelishgan. Zo'r qo'shiq aytgan. Chorixon ham uni qo'shiqlarini davom ettiryapti. Yo'q, ular yoqmaydi menga. Navbatdagi bozorga ham yetib keldik. Biz Oloy bozoridamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Oybek ismim. Oybek aka, meniki Jahongir, tanishganimdan xursandman. Savdo qalay bo'lyapti? Charchamayapsizmi? Sizga savolim bor. Aha. Qo'shiq tinglayotganingizda ko'proq so'ziga e'tibor berasizmi yoki musiqasigami? So'zlariga. Ko'proq so'zlarga. So'ziga. Kimning qo'shig'ini tinglaysiz ko'proq? Nilufar Usmonova, Jasur Umirov, Ozodbek Nazarbekov. Kimga ovoz berasiz? Ozodbek Nazarbekov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yo'q, men alaykum assalom. Yo'q, yo'q, yo'q. Ismingiz Jahongir. Ismingiz? Ma'mura. Tanishganimdan xursandman. Sizga savolim bor, Ma'mura aka. Ha, bemalol. Estrada xonandalarimizdan kimni qo'shig'ini tinglayapsiz? Menmi hozir? Ha, shu kunlarda. Shu kunlarda. Men shu Yodgorni eshitaman, Yulduzni eshitaman. Yodgor Mirjonov, Usmonova, ha? Ha, Usmonova. Kimga ovoz berasiz? Yodgor Mirjonovmi, Yulduz Usmonovami? Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonovaga ovoz berasiz. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Charchamayapsizmi? Man, rahmat. Sizmi? Gulbahor. Gulbahor aka, meniki Jahongir ismim. Rahmat. Qaysi qo'shiqchi yoqadi? Kimga ovoz berasiz? Kimni qo'shig'ini? Lolani yaxshi ko'raman, Shahzodani yaxshi ko'raman, Yulduz Usmonovani yaxshi ko'raman. Kimga ovoz berasiz? Lolami, Shahzodami? Lolaga beraman. Lolaga? Lolaga. Lola yaxshi, chiroyli qiz. Lola. Yaxshi yetadi. Rahmat. Yaxshi ko'ramiz oilaviy. Chunki seni sevardim. Hey, salom alaykum, salom alaykum. Ismingiz nima? Maniki Jahongir. Ismingiz nima? Omon, omon. Omon aka, tanishganimdan xursandman. Charchamayapsizmi? Savdo qalay bo'lyapti? Zo'r, zo'r, zo'r. Pistadan chaqing, pistadan. Pistadan? O, qanaqa pistalar bular? Bu Eronni pistasi. Eronni pistasi? Mana bular mesni pista, kichkinasi. U o'zimizniki. Ha, o'zimiz. Qani? Ba'bir o'zimizniki boshqacha. Ha, boshqacha bu. Sizga savolim bor. Kimni qo'shig'ini tinglayapsiz? Ya, hammasiga ovoz beramiz. Barcha to'plangan ovozlarni hammasiga ovoz berasiz. Hammasiga. Gap yo'q. Charchamang. Azbek, har doim kayfiyat qanaqa bo'ladi? A'lo darajada. A'lo darajada. Shu a'lo darajada qanaqa qo'shiqlar tinglaysiz? Shohjahon Jo'rayevning. Shohjahon Jo'rayev yana kim? Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova. Kimga ovoz berasiz? Shohjahon Jo'rayevmi yoki Yulduz Usmonovami? Shohjahon Jo'rayev. Shohjahon Jo'rayev. Yana sevib qolishimni istadi. Bu yerda hozir televizor mana turibdi. Ha, ha. Kimni qo'shig'ini mana o'sha qo'shiqchi aytganda ishingizni qo'yib ko'rib o'tirasiz bu? Ha, Diyorbek Mahkamov bilan Ummonni kliplarini. Diyorbek Mahkamov, Ummon. Ha, Ummon. Kimga ovoz berasiz? Diyorbek Mahkamov, Ummon. Ummonga. Assalomu alaykum. Ishdan qo'ymadimmi? Yo'q, yo'q. Nima qilayotgan edingiz? Magister bo'lmoq. Magis. Tatib ko'rsam bo'ladimi? Bu o'zimiz nimagiz? Mazasiga gap yo'q, shirin. Ismingiz nima? O'sha.
Seni bir Jahongir tanışganimizdan xursandman. Rojan aka? Labi. Kimga ovoz berasiz? Yulduzga beramiz ovoz. Yulduz Usmonova. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Yo'q, ne charchayman. Ismingiz nima? Shohsta. Seni kecha Jahongir tanishganimdan xursandman. Tamam mana. Shu hafta mana shu 1-2 kun ichida. Xo'p. Kimning qo'shig'ini tinglayapsiz? Abdulla Qurbonov. Juda ham yaxshi ko'raman. Abdulla Qurbonov. Muhabbat bir kunmas kun. Aldabmina. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Unaqa qilmang. Shim og'riyapti. Siz og'riyaptimi? Qanaqa gaplashamiz endi? Men ismim Jahongir. Bilaman, taniyman bola. Siz ismingiz nima xola? Anora. Anora. Siz uchun mana hit bo'lgan qo'shiq qaysi? Shu hafta ichida. Shu hafta ichida Yulduz Usmonova qo'shig'i. Yulduz Usmonova. Xo'sh, shu hafta ichida kimning qo'shig'ini tinglayapsizlar? Shu hafta ichida ko'proq kimnidir? Yulduz Usmonova. Usmonova? Otabeknikini. Otabek bor. Muhammad Zohid. Otabek Muhammad. Shularga ovoz berasizlar, a? Rahmat. Otalarga farog'at ber, va rohat ber bus butun. Assalomu alaykum. Qaray, qaray. Yo'q, siz qaray. Yo'q, yo'q. Siz qaraysiz. Qaysi xonadan yaxshi ko'rasiz? Qo'shig'ini ko'proq tingiz. Usmonova. Usmonovaga ovoz berasiz. Ovoz beraman, ha. Usmonova, rahmat. Sizchi? Shohruxxon. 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 Siz? Men ham Shohruxxon. Shohruxxon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Omi. Nima qiling? Nima qiling? Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Hech narsa. Omi. Meniki Jahongir. Sizniki nima? Obim bizani. Mayli, ismingizni aytib qo'yinglar. Tanishib olaylik. Shahnoza. Shahnoza aka. Dilnoza. Dilnoza aka. Tanishganimdan xursandman. Qaysi xonandani tinglayapsiz? Qo'shiqlarini. Masalan, menga Shohruxxon. Go'zal malagi, oppoq tilagi, o'zing keragim, Parizon, Parizon. Qo'qroqlar, bu seni yaxshidir. Ayniqsa Sherali Jo'rayev kelib qolsa bormi? Oo, kimga ovoz berasiz? Menmi? Sherali Jo'rayevga. Sherali Jo'rayev, rahmat. Assalomu alaykum. Hola, charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Ismingiz nima? Hafiza. Meniki Jahongir, tanishganimdan xursandman. Sizga kimning qo'shiqlari yoqadi? Kimning qo'shiqlarini tinglaysiz? Sardar Rahimxon yaxshi ko'raman. Sardar Rahimxon? Qaylardasan ay, bahorim kelarmisan, kel yonimga qay, quyoshim kularmisan. Mana biz hozir Oloy bozorini ichki qismiga o'tyapmiz. Ularni ham fikrini bilib ko'ramiz. Assalomu alaykum. İsminiz nima? Sayyora. Sayyora opa, meniki Jahongir tanishganimdan xursandman. Savdo qalay ketyapti, yaxshimi? Yaxshi. Sizga xalaqit bermadimmi? Yo'q, yo'q. Bemalol ishingizni davom ettirishingiz mumkin. Bemalol davom ettirib, Sayyora opa, sizga savolim bor. Shu hafta ichida kimning qo'shig'ini tinglayapsiz? Shu hafta ichida men Yulduz Usmonovani. Ulug'bek Rahmatullayev. Ulug'bek Rahmatullayev. Siz kimning qo'shig'ini tinglayapsiz? Siz uchun hit bo'lgan qo'shiq shu hafta ichida. Men bari eng yaxshisi Ulug'bek Rahmatullayev. Ulug'bek Rahmatullayev. Rahmat. Sizchi? Men hozir Sardor Mamadaliyev qo'shig'ini ko'proq. Sardor Mamadaliyev, rahmat. Siz kimning qo'shig'ini tinglayapsiz shu hafta ichida? Ozodbekning. Ozodbek Nazarbekov, rahmat. Sizgacha, assalomu alaykum. Ulug'bek Rahmatullayev. Ulug'bek Rahmatullayev. Assalomu alaykum. Menga Mavluda Hasanxo'jayeva yaqin. Mavluda Hasanxo'jayeva, rahmat. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Rahmat. Menga Maldastab Qajjayev mashinalar juda ham yoqadi. Gulyasam Xo'jayev bilan Maldastab Qajjayevniki yoqadi. Xo'p, kimga ovoz berasiz? Gulyasam Xo'jayevmi yoki Mavluda Xo'jayeva? Gulyasam Xo'jayevani qaynonam degan yaxshisi juda yaxshi ko'raman. Kelinlar, kelinlar, kelinlar. Qaynona ham bir ona. Abdulla Qurbonov, Otabek Muhammad Zohid, Sardor Rahimxon, Guli Asalxo'jayeva. Bular bittadan ovozga ega bo'lishdi. Jasur Umirov, Farhod va Shirin, Bahrom Nazarov, Alisher Fayz, Og'abek Sobirov, Muhriddin Xoliqov, Lola, Shohjahon Jo'rayev. Bular ikkitadan ovozga ega bo'lishdi. Mavluda Asalxo'jayeva, Ummon guruhi, Sardor Mamadaliyev, Shohruxxon. Bular uchtadan ovozga ega bo'lishdi. Botir Qodirov, 4ta ovoz. Ulug'bek Rahmatullayev, 5ta ovoz. Ozodbek Nazarbekov, 6ta ovoz. Sherali Jo'rayev 10ta ovoz. Yulduz Usmonova esa 11ta ovozga ega bo'ldilar.
Mana azizler, grafik natijamizni ham aniqlab oldik. Ko'rib turganingizdek, ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibasi Yulduz Usmonova. Tayyor turing. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Real Hitni ko'rishguncha,